Yurtimiz hayotiga oid xabar bilan dasturimizni davom ettiramiz. Kishi bu dunyoga kelar ekan, hamisha o'zidan yaxshi nom qoldirish haqida qayg'uradi. Ammo ayrim shaxslar oson pul topish ilinjida o'z nomiga dog' tushiradigan qilmishlarni amalga oshirib keladi. Farg'ona viloyatida firibgarlik jinoyatiga qo'l urgan shaxslar qo'lga olindi. Hozir shu haqda Bosh prokuratura huzuridagi departament organlari tomonidan ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Farg'ona viloyatidagi narkologiya dispanserlaridan birida katta hamshira lavozimida ishlovchi shaxs mazkur bo'lim hamshirasining ishonchiga kirib, uning 05 stavka ish soatiga yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari orqali 025 stavka qo'shtirib berganligini aytib, buning evaziga 200 AQSh dollari berishini talab qilib, undan so'ralgan puldan 100 AQSh dollarini joriy yilning mart oyida olgan. Qolgan 100 AQSh dollarini esa tezkor tadbir jarayonida olgan vaqtida qo'lga olindi. Tergovga qadar tekshiruvda katta hamshira ajratilgan qo'shimcha shtat soatlarini 15 nafar tibbiy xodimlarga bo'lib berib, evaziga ulardan jami bo'lib 8 840 000 so'm va 1400 AQSh dollari yig'ib olganligi aniqlangan. Departamentning Farg'ona tuman bo'limi tomonidan ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan yana bir boshqa tezkor tadbirda xususiy korxona instruktori fuqaroga tanishlari orqali unga o'quv kursida qatnashmasdan imtihonlardan o'tkazib, qishloq xo'jaligi texnikalarini boshqarish huquqini beruvchi guvohnoma olib berish evaziga 1 million 600 ming so'm pullarini olgan vaqtida qo'lga olindi. Departamentning Besharuq tumani bo'limi tomonidan Davlat xavfsizlik xizmati va ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan yana bir tezkor tadbirda fuqaro boshqa bir fuqaroning ishonchiga kirib, uning turmush o'rtog'iga o'quv mashg'ulotlariga qatnashmasdan haydovchilik guvohnomasini olib berish evaziga talab qilingan 3 million 500 ming so'm pullarni olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Hozirda har bir holatlar yuzasidan huquqbuzarlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.